Assalomu alaykum do'stlar, qanday ahvolinglar, yaxshimi? Hozirgi vaqtinglar xayrli bo'lsin. Bugun 2026-yili 8-oyning 21 kuni. Mening go'zal hayotimniki davomi. Bu davomliq deb turyaptimi? Mening kunlik xotiram. Mening YouTube'im saqlanib qoldi, Xudoyim buyursa. YouTube degan manguli saqlangan narsa ekan deb o'yladim hamda. Bu haftada nihoyat esil ishlar yuz berdi. Degan haftaning biridan boshlab ayolim bilan tang ishlab ketdi, men bilan tang. Albatta to'xtamli xizmatchi. To'xtam 11 oygacha. Undan keyin ishning ahvoliga qarab uzatadi yoki bo'lmasa damab turing deydi. Damab tur degandimi, chiqqandan keyin ertasi hukumatniki EI deb narsa bor. Hukumatdan support qilgan narsa. Shuningdan ancha-muncha pul yurib turdi. Maoshdan sal tuvan hamda. Yaxshi amma lekin men mashina qilgan dastlabda. Demakchi bir qadamni bosib kirib oldi. Bizning bu shirkat kirib olsa haqiqatan yaxshi davomli so'zlab turyaptimi? Yana ikki qarindishimizga deb qo'ydim. Ularmi iltimos qildi hamda ularni olamdi, amamdi. Hamda ashadi xizmatchi tunishtirgan bo'lsam, elish ehtimoli yuqori. Ep qilish ehtimoli yuqori deb o'ylayman. Andan keyin bugun bizning bu yerda, bizning shirkatda Bahorgulning Afrikadan kelgan tug'ilgan kuni bo'ldi. Nihoyat esil o'tkazdik, vaqirishib, chaqirishib degandek. Bu yerda shu ishlayotgan keyin bilan 5 minut muzikani bo'lishib qo'yib degandek vaqirishib, ancha-muncha o'ynashib degandek qilib, undan keyin tushlik tomoq vaqtida tortlarni yeyishib degandek o'tkazib qilamiz. Albatta ish ta'sir qilmagan asosda qiladi. Bu yerda bakalqi o'zaro. Albatta bu Bahorgulmi vaqtli xizmatchi. Vaqtli xizmatchilar 11-oygacha. Ammo ma yaqinda bizning bu shirkat bak cho'ng ish qarab mangdi. Tunugullam bir turkum odamlar ziyorat kelibdi. Anglasak hukumatning odamlari tekshirgil kelibdi bir hisobda. Demakchi hamda burun qaraganda jiq yaxshi ketdi. Bizning shirkatda yozning kuni asosan ish oz bo'ladi. Hozir hamda qish ko'p bo'ladi. Hozir shu yozdimi ko'p, qishdimi ko'p degandek bo'lardi. Andan keyin ham bir ish hamda bizning shirkatdagi hamda murakkab munosabatlar, ammo hammalarning mijozi, hammalarga hamda deymiz, hamma millatning, hamma davlatniki odamlari mijozlari Uyg'urlarga o'xshash keladi deb o'ylayman. Hamda inson bo'lgandek hammalarning o'z uchun xarakteri bo'ladi ekan. Hatto hamda sizlar o'ylaydigansizlar balkim. Mana jiq o'qib ketgan inson bo'lgandek ba'zilarniki mana shunaqa gap so'zlarini, harakatlarini, mingishlarini hatto bas savodoshlarim o'xshamanda alomat xarakter jihatim o'xshab qoldi ekan. Shunday his qilmayman. Alomat bo'ldikina jahonda inson degan debchi o'zimcha tahlil qilib ketaman. Andan keyin ham bir muhim ish bugun so'zlaydiganim meningki YouTube. Mana YouTube'ni quvvatqili 6 yil qolibdi. 2017-18dan boshlab. Shu hamda dastlab qilgan chog'da haqiqatan vaqt ketgan. Shu hamda YouTube andan keyin bundan keyin ham YouTube orqali pul tepish yo'llarini izlayapman. Albatta pulni hammalarga ozlik qilmaydi. Shu hamda har xil yo'llar borki, men oldin qatimlarni deb turyapman. Shu izlansaklar pul topadigan yo'llar ko'pkan. Pulning muhimligini hammalar bilamiz. Sog'lomlik muhim deymiz-yu, yana pul uchun har qanday inson chep yuriydi jahonda. Shu ham YouTube'ni ishlabdiman, hamda albatta dastlabda qiziqchilik bilan andan keyin o'zimniki shu o'rgangan narslarimni Uyg'urimga ancha-muncha manfaatim tegib qolar degan o'ylab chiqargan. Shu yaqinda uni qilib o'zinglarmi ko'rdinglar, men chiqaryapman. Har xil yo'llarni masalan hozirgi muqim xizmatim bor. Ammo shuningdan sirtda hamda bizning shirkatdagilarmi ning ishkidan xizmatlari borki, undoq bo'lgandiki, voy men jim turmaychi deb ta'sir qiladi ekanda. Yaxshi yo'lqisang yarisi degandekchi, eski yo'lqisang qarisi deganda bir gaplarimiz bor-ku. Shu hamda bizga shu shirkatdagilar shuna ta'sir qilib, ajab bularning ishkidan xizmati borkina, men izlab boqaychi deb izlab qilsam hali yo'llar ichilyapti degandek.
Şuڭa muş YouTube ismiga kelib, muş YouTube orqali bu pul tepishnikini yo'lini qilib boqaychi dedim. Albatta oson emas, ham o'ylab bilamiz. Şuңa mushu bizniki Kanadada cho'ng to'plarda ancha-muncha e'lonlarni berdim degandek qarindoshlar, do'stlarimiz qo'llayotidi. Hatto shirkatdagilar mushu oldingi haftada bir faoliyatlarni qildik. Qilgan chog'da 7-8 hafta 10 necha yildan mening youtuberligimni o'qib bu oyda vaqirishib shuni bilan shu zamatlam subscribe qildi. Shuni hali o'sib qoldi. Hozir 981 chiqdi. Yana shu 19 20 19 20 odam bo'lsa 1000 ga yetadi ekanda. Buni ekan bunda qarab baqsam yaxshi yeri bu a'zo bo'lish, subscribe degan a'zo bo'ldi deganning ma'nosi bo'ldi. Ammo ko'pincha o'ylayman, Uyg'urlar emas, boshqa millatlarmi ba'zilar shu oshni bossa pul oldi deydigan ishlar bo'ldi ekan. Unda o'ylaydiganlar borki, albatta dastlabda men YouTube'ni yangi ko'rgan chog'lar oshni o'ylaydim. Hargiz unda ish yo'q. Men yangi YouTube chiqarsam sizga shu signal keldi-ki faqatla o subscribe besib qo'ysanglarchi yangi video chiqadi deganning ma'nosini bildirdi-ki faqat. Shunglashqa qo'rqmay besinglar demoqchi. Andan keyin mushu YouTube'niki har xil yo'llarini izlab, undan keyin mana meniki mushu go'zal hayotim deganni ovozliqlarni chiqaryotdim. Hamda YouTube'ning birdan-bir nimasi alohidligi deymizmi? Masalan, Uyg'urlar emas, boshqa chet elliklar ko'rdi, albatta qiziqdi bizning tilimizga degandek. Qanday millatda, qanday gap qildigandi deb bunday ko'rib boqadiganlar bo'ladi. Shunga YouTube'ning birdan-bir alohidligi ovozni chiqargandan odam o'zi chiqsa ko'rishimiz bak yuqorildi ekanda. Shunga cho'qin 1000 bo'lish kerak ekan, undan keyin 1 yilda 4000 soatdan oshiq bo'lish kerak ekan ko'rilishimizchi. Shunglashqa mening hali 3000 dan eshibdi. 1 yillik nima chiqib turdi YouTube Studio deb bir app bor. Shu appni qo'ydim, shapkam kiyim deb o'ylab ketdim de chiqdim. Shunday qilib shunga hamda YouTube orqali men kunda degidek YouTube chiqirman deb o'ylayman. Vaqt chiqsalar hozir rostlansam chiqqanmi buruntat yasab kelgandiki, sal ustirab qoldim desam bo'ladi. Yarim soatlarda, ba'zi 15-20 minutlarda chiqarib, mana naq maydon chiqarsa eng yaxshi ekan uning ustiga. Nima deb degan chog'da naq maydon qilsa, shu bunday yasaydigan ishlar yo'q ekanda, u yer bek yaxshi ekan. Şunu pat naq maydon chiqarmikin deb o'ylayman. Ba'zi do'stlarim bor deb qildirib olding, bezdirib olding deydi. Albatta u gap chaqchaqdan bo'ldi, ammo mana chiqib gap qilishmi oson to'xtamadi menga. Shunglashqa do'stlarning g'imo hamda mening deydiganim bo'lsa YouTube yozsanglar, o'zinglarniki albom qatorida demdiq. Albatta Facebook qatorliq narsalar bor. TikTok deymiz, Instagram deymiz. U yuyilib ketsa bunda bo'lib qoldi ishlar bo'ldi-da. Ammo men 3-4 yil oldi YouTube'ni chiqaramg'ili. Mijozim yo'q. Shuning bilan qarasam shu turibdi. Shunda xo'sh bo'ldim. Demakchi uzun yil saqlanib turdi-ki, keyingi avlodlar, bolalar ko'rsa xotirib qoldi-ki, Uyg'urlarning YouTuberlari xili bor hozir. Maqsud bizniki YouTube Uyg'ur YouTuberlarniki WhatsApp to'pi bor. Bo'lsa, shuni ko'rayotgan qarindoshlar YouTuberlar bo'lsa, men qo'shilman desanglar qo'shib shunga birlikda o'zaro fikr almashtirib, qanchaq yaxshi nim qilib bo'ldi degan usullarni o'zaro desak bo'ldi. Demakchi gapni aylantirib kelsam, yana shu meniki shu subscribe 1000 dan eshib, 1000 bo'lsa, undan keyin shu 4000 soatni oshib bo'lsa, men nimaga tashviqot shirkatlari men tashviq qilib deb adni qo'shidi ekanda. Undan keyin avtomatik azroq pul keldi ekan. Andan keyin yana bir yeri shundoq sharoitga to'shsam, YouTube'ning naq maydon parang qilishish bir nimasi bor ekan. Shuning chiqsam yaxshi bo'ldi ekan degandek bir yo'llar bor ekan shuni qilib. Şunu 5-6 küçüdüm. Bundan keyin hamda Uyg'urchani chiqarman, ammo shu inglizcha sal yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Shunga
yüreklik alda qo'rqmay bezirib chiqay deb o'yladim. Yaponchanim xiljiqqa yaponlar ko'rib yetibdi. Şoňa yaponchalar inglizchani ko'proq chiqaray deb o'yladim. Şoňa bu hafta buğa işler muşu hamda Hudaýym buyursa muşu qerendaşlarda Uýgur qerendaşny ýene ikisi kirip qalsa bizniki muş şirketge laşqa. Hakikaten hoş bulatdy dep oýlaýman. Hamda demäkçi bolganym bu haftada muşu 8-nji aýynyň 21-nji güni boldymy? Meniň muşu ýakynky buğa işler muşu şirketdeki kızıqarlyk möýläniň xarakter jätdeki ismlerini birden dep kelyapdym. Hemmisiniň ismini meselen şu chet ellikler isminiň baş harpini Uýgurçanyň baş harpine qılıp sözläwatdym-da özümgimi tutulýyş asan boluş üçin. Şoňlaşqa maňgymy hazır Amerikadan, Ýapondan, Türkiýeden way qaçan çykarsyz diýen nimeler geldi. Buniki rast. Ama şu özüm ýaşawatkan Torontonyky, Ýaponniki hakyky ähwallarny, anandan keyin şu doktorxananyň işlerini bolup togra. Doktorxanda men uçurgan ähwallar Ýaponda, biýerde, ama ýakda diýendek. Şularny hakyky hemde albatta özümniň beşide ötken işlerimi ança sözläp ütüme. Şoňa meniň güzel hayatymda meniň çykyryşymdyky maýa nimem hemde güzel hayat dese 100% güzel bolýar bolmaýdy, öyle bilmez. Şoňa muşu hazırny körli demekçi goý. Aň asasy maksatym şu. Dawamlyk başdaky videolarymda dep kelyapdym. Muşu taryhny oýlap, burunkysyny oýlap, burun mundaq qysam bopdiken, mundaq qalmasa mundaq bolady dep oýlap alymyz. Albatta kelgüsini oýlaýmyz we aýlyny oýlaýmyz, balalarny oýlaýmyz diýendek. Kontrol kılıp bolmaýdy. Normal ähwal dep oýlaýman. Amma kontrol kılıçnyň men özümniň şahsy pikiri birden-bir usuly özümizni aldyraş kılışga. Aldyraş kılıp hizmetler albatta aldyraş, hizmet kirişip, eger hizmetden sırt bolsa, özümüz öýgünüp her xil näselerini qısak meniňçe özümizniki şu hyýalyny ornumuzdan dik turup gitip hyýalyny başga ýere bursak, burunky işlerini oýlap getmemiz, kelgüsini oýlap getmemiz. Eger tirişsakla bu kelgüsi ätde öýgün nim boldygyny okumaýmyz. Oýlasagym keldi, oýlamasagym keldi. Şoňlaşqa dawamlyk diýdiginim hazırny oýlaýly, şoňlaşqa hazırny oýlap tirişsakla bu hayatymyz hem öýleniň 70-80% güzel bolup gitdi dep oýlaýman. Rahmat emiňlerge gollawatgan dostlar köpden köp rahmat. Subscribe ama äza boluşyny unutup galmaňlar. Hoş, kelagadym görüşeli.